ha, o'sha doridan hozir yana 2 konopka kerak-da, qo'shib olinglar. Ha, haridor keldi, uzr. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Eshitaman aka. Uzr, endi so'raganda ayb yo'q. Siz o'qiganmisiz shu soha bo'yicha? Farmatsevtika bo'yicha o'qiganmisiz? Ha, farmatsevtika institutida. Ilmingiz bor a? Institutni bitirganman aka, bakalavr bitirganman. Diplomdan bitirganman. Siz diplom olganman. Demak, sizga ishonsa bo'ladi. O'zim bilimim bilan kirganman o'qishga. Nima muammo? Bu yerda sotiladigan nima dori-darmonlardan muddat o'tmaganligi aniq, ha, ishonsa bo'ladi. Yo'q aka, muddatlarini ko'rib beramiz. Bizda muddat o'tgan dorilar sotilmaydi aka. Guvohnomamiz bor. Ha, diplomim bor. O'qiganman aka. Bu tomondan hech ham javob. Biz muddat o'tgan dori sotmaymiz aka. Nima olasiz o'zi aka? Buncha surishtirib qoldik. Menga bint bering bitta. Bint. Bint. Faqat bint. Mana. Muddat o'tmagan bularmi? Yo'q. Yo'q, endi bu yerda yo'q. Bitta muddat bo'ldi. Ha, rahmat.